Cüdobucu Özbekistan terma jamoasining 10 nafar atletlari olimpiyadaga to'g'ridan-to'g'ri yo'llanma beruvchi o'rinlarda boryapti. Bu degani vakillarimizdan 9 nafari to'g'ridan-to'g'ri olimpiyachilar qatoridan joy oladi. Bunga Bishkekda o'tkazilgan Osiyo chempionatida qo'lga kiritilgan g'alabalar va reyting ochkolari ham sabab bo'ldi. Davlat Bobonov, Sardor Nurullayev va Gulnozam Atniyozovalar oltin medallarni qo'lga kiritdi. Kerak bo'lgan ochkolar edi. Buni maksimal darajada oldik. Hozir trenerlarimiz ham hammasi xursand. Endi xudo xolisa o'sha olimpiyadagacha 2 ta musobaqamiz bor. Bittasi o'sha Rossiyaning Kazan shahrida bo'ladigan katta dublga turniri va Budapeshtda Vengriyada bo'ladigan jahon chempionati. Biz ana o'sha asosiy tarkib xudo xolisa o'sha Kazan musobaqasini o'tkazib, birdaniga jahon chempionatiga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Yapon bo'lib finaldagi olimpiyadada ham chiqadimi yoki boshqa tarzda? Ha, yo, o'sha olimpiyadaga ularni sostavi uje aniq bo'lgan. Yaponlar kim kurashishini aniq qo'ygan. O'sha men yutgan bola xudo xolosa olimpiyadaga kurashadigan birinchi raqamli sportchi. Bu bilan siz ruhiy bosim o'tkazish mumkinmi endi? Yo, albatta mumkin. Olimpiada oldi yana o'sha Osiyo qit'a chempionatida yana finalda g'alaba qozonishim bu menga juda ham ustunlik bo'ladi. Xudo xolosa olimpiadada. Eng qiyin kechgan uchrashuvim shu finalga chiqish raqibim bo'ldi, Xitoylik. Qiynaldim va mag'lub etdim. Finalda koreyalik raqibim bilan chiqdim. Shu ipon bahosi bilan qo'lga kiritdim va mana shu kelayotgan Tokio olimpiadasiga kerakli ochkolarni qo'lga kiritdim. Juda ham xursandman. Muhammadkarim Xurramov va Diyora Keldiyorovalar chempionatda finalga qadar yetib borib, kumush medallar bilan taqdirlanishdi. Musobaqa yaxshi o'tdi, kayfiyatlar a'lo. Mana yurtimizga yaxshi kelib oldik, tantanali kutib olishdi. Juda ham xursandmiz. Yana ham bizlarga bu narsa kuch bag'ishladi. Keyingi musobaqalarga nasib. Ishtirokchi to'g'risida nima deyolasiz? Birinchisi Yangi Zelandiyalik raqib bilan chiqdim. Uni ipon bahosi yetdi. Ikkinchisi Qozog'istonlik raqibim bo'ldi. Uni ham ipon bahosi. Uchinchisida o'zimizda O'zbekistonlik yosh o'sib kelayotgan ukamiz, izdoshimiz Muzaffarbek To'raboyev bilan chiqdim. Ondan keyin finalda yaponiyalik raqib bilan chiqdim. Jarohatdan keyingi qanaqa tayyorgarlik vazifasi o'tadi? Endi 3 oydan so'ng endi birinchi musobaqam, birinchi medalim. Ancha tanaffusdan keyingi musobaqa ozroq qiyinchiliklari bo'ldi. Olimpiadada xudo xolisa oltin medal maqsad. Muhammadkarim Xurramov yarim finalda hamyurtimiz Muzaffar To'raboyev bilan bahs olib bordi. Ushbu raqobatni boy bergan To'raboyev yakunda bronza medal uchun kurashda ishtirok etib, zafar quchdi. 3-chi bronzam. Men bundan juda ham xursandman. Uje kattalar o'rtasida 3-ta musobaqa kurashib, 3-ta bronza qo'lga kiritish katta natija deb o'ylayman. Xudo xolosa keyingi musobaqalarda, olimpiadada jahon chempionatiga harakat qilib, oltin medal olib, O'zbekiston bayrog'ini yuksaklarga ko'tarib, yorug' zalga qaytamiz xudo xolosa. Muhammadkarim Xurramov bilan final chiqish bahsida to'qnash keldik. Men ikkalamiz kurashdik, u sportchi g'alaba qozondi. Yutish uchun harakat qildik. Yutish uchun harakat qildik, endi bizga tajriba, xatolik bo'lganligi sababli yutqizdim. Hamma sportchi xato qiladi, shu xatolar ustida ishlab, keyingi musobaqada oltin medal qo'l kiritamiz xudo xolosa. Murabbiylar yetishmaganmi yutqizib bergandi? Yo'q, unaqa gaplar bo'lmadi. Endi hamma sportchi yutaman deb chiqadi. Harakat qildik qo'ldan kelganicha. Endi boricha kurashdik. Endi bo'lmadi, harakat qildik. Tajriba yetishmaganligi sababli-da, xudo xolosa keyingi musobaqada kurashamiz. Bronza medal uchun jangchi. Bronza medal uchun bahs ketganda men Arabistonlik sportchi bilan kurashdim. Kurashda ipon bahosini qo'lga kiritib, ipon yutib, bronza medalni qo'lga kiritdim. Juda ham xursand bo'ldim. Men uje Osiyo chempionatida 2-chi bronzam. Kadetlar o'rtasida ham Bishkek shahrida bo'lib o'tganda 2017-yil o'shanda bronza medalni qo'lga kiritgandim. Bu safar seniorda ham bronza medalni qo'lga kiritdim. Juda ham xursandman. Grand Slam turnirlari bilan Osiyo chempionatidagi farq kurashchilar o'rtasida. Grand Slam turnirida ko'proq yevropistlar bilan kurashamiz. Yevropistlarning barvasi boshqacharoq, Osiyodagi sportchilarning barvasi boshqacharoq. Men uchun qiyin bo'ldi hammasi. Hammasi qiyinchilikka qaramay bronza medalni qo'lga kiritdim. 3-ta musobaqada ham juda ham xursand bo'ldim.
Sharafiddin Boltaboyev, Nilufar Yermagambet, Vasita Qadamboyeva, Gulnur Muratboyeva kabi dzyudochilarimiz ham musobaqani bronza medallari bilan yakunlashdi. Osiyo chempionati juda a'lo darajada o'tdi, ayniqsa bizning terma jamoamiz uchun yaxshi o'tdi. O'zingiz ishtirokingizdan qoniqsizmi? Bo'lmasa o'lim. Yo'q, o'zimning ishtirokimdan ozgina xatolar yuzaga keldi. O'sha xatolarni ustida bu bizlarga yaxshi bo'ldi. Xudo xolasa endi shu xatolarni oldimizdagi jahon chempionati va olimpiada o'yinlarida qaytarmaslikka harakat qilamiz va o'shaning ustida endi ko'proq ishlaymiz. Oxirgi ikkita Grand Slamdan keyin siz bilan chiqayotgan raqiblar sal xavotir sezilyaptimizmi yoki normal ichib ketib? Yo'q, albatta, mana shu Grand Slamda kurashgan raqiblarim bilan yana u yoqda chiqib qoldim bronza medal uchun. Bildim, ular unda ko'proq hayajon ko'proq edi. Va tez juda tez va oson Alloh g'alaba qozondi. Mana asosiy tarkib bilan Bishkek shahrida bo'lib o'tgan Osiyo chempionatiga borib keldik. Xudo xolasa qo'lga kiritilgan medallar ham ko'rsatkichlar ham yaxshi bo'lib o'tdi. Bu narsa bizga shu jahon chempionatiga tayyorgarlik, olimpiadaga tayyorgarlik bo'lish uchun katta motivatsiya bo'ldi. Shik etmagan edi 73 kiloda To'rayev Hikmatilla bilan plus 100 kiloda Oltiboyev Bekmurod o'zingizlar xabaringiz bo'lsa kerak, Rossiyada operatsiyadan qaytib keldilar. Ular hozir hali tiklanish vaqtida o'tishyapti. Menimcha ular borishganda yana ikkita medal bo'lardi kamida. Keyin bu tush olimpiadada bizdan bo'lishi uchun asosiy raqib bo'lish mumkin bo'lganlar ham kurashishdi. Bollarni sal pastroq natija ko'rsatib, shu o'zini bekitgan ham yaxshi emasmi? Endi nima desam ekan, mana masalan ikkita sportchimiz bu Bobonov Davlat bilan Xurramov Muhammadkarov 90 kilo bilan 100 kilo vazn toifasidagilar. Bobonov Davlat bo'tdi finalda xuddi shu raqibga qarshi chiqdi, bo'tdi yutqizib qo'ydi. O'tga borganda yutib raqibi tilla medalni oldi. Mavliman Muhammadkarov ham Turkiyada operatsiyadan chiqdi. Operatsiyadan keyin bu finalga borishi ham bu juda yaxshi ko'rsatkich deb hisoblayman. Asosiysi mana Keldiyorov Diyora, Matniyozov va Gulnozlar ham shu qo'lga kiritilgan medal hisobiga, ochkolar hisobiga hozir litsenziyoniy zonaga kirib olishdi, mustahkam turib olishdi. Bizani keyin bir xil bo'lgan bolalarimiz o'zaro tushib qolishdi bir-biriga. Bunda qanaqa ko'rsatma berilgan yoki ular oxirgacha o'zaro kurashishadi? Endi bizada o'sha men aytib o'tgandek Muhammadkarim Xurramov operatsiyadan keyin Turkiyaga borganiga biz 100 kilo vaznga ikkita sportchimizdan qo'yganmiz. To'raboyev Muzaffarbek bilan bizani murabbiylar bilan kelishilgan plan bo'yicha ketdi hammasi. To'g'ri finalga chiqish yo'llanmasida bir-birisiga qarshi tushib qolishdi. Endi Muhammadkarim nima desam ekan, haligi tajribasi yuqoriroq bo'lgani hisobiga, Muzaffarbekni yaxshi bilgani hisobiga finalga yo'l oldi yutib. Muzaffarbek hali yosh, bu bizani ixtiyorli eng yosh sportchilarimizdan biri. Hozir mana ikkita xalqaro turnirda medal beryapti. Bu ma'lumman bu juda yaxshi ko'rsatkich kelajak. Chempionatda terma jamoalar o'rtasida ham musobaqalar tashkil etildi. O'zbekiston terma jamoasi a'zolari ushbu dasturni bronza medali bilan yakunladi.